Sodiq Samarqandiy bahsga chiqsin debdilar Jahongir Ostonov degan birodarimiz. Yo chiqmaydi u kishi, men borgan paytimda ham bahs qilmaymiz degan edi. Mana shu masalalarni aytgan edim yuziga. Keyin atrofida ba'zi odamlar o'sha majlisda bo'lmagan, atrofida ba'zilar keldi, bahs bo'ldi, bahsda Abrorni to'xtatib qo'yishdi, undoq bo'ldim, keyin iltimos bu majlisni chiqarmanglar deb yalindi degan gaplarni tarqatib yuribdi ekan ba'zi sobiq aktyorlar. Unaqa gap bo'lgani yo'q. Men bu haqida to'g'ri gaplarni gapirganman. Ularga aytganman, islom ummati amal qilayotgan sizning nazdingizda marjuh bo'lgan amal islom ummatining nazdida rojih bo'ladi. Siz bu narsalarda islom ummatini ixtilofga solmang deganman. U kishi o'sha paytda ham bahs qilmayman dedi. Odobi, axloqi yaxshi, go'zal. Birodarimiz, ya'ni musulmon odam. Lekin qilayotgan ishi islom ummatini o'ta xatarli jarga sudrayotgan ish. Buni aytishimiz kerak. Qarab turib, yaxshi ko'ramiz birodarimiz, mayli jarga ketaveringlar, amin, Allohu akbar, ertaga ko'rishamiz deb qochib ketmaymizki, oldingizda chuqur turibdi. Katta jarlik-ku, to'xtang deyapmiz. Meni yomon ko'rsangiz ko'ring. Lekin jar ko'rsatyapman sizga. O, jar bu, oldingizdagi jar deyapman.